Assalomu alaykum barcha-barchaga. Anchadan beri Koreyada yashab kelayotgan, ishlab kelayotgan, o'qib kelayotgan student bilan intervyu qilishga qaror qildim. Nima farqi bor O'zbekiston bilan Koreyaning? O'zbekistonda o'qishga kira olmaganman. Nima bilmaydi? Koreys tilimi, koreys tili yo'nalishida o'qib, agar o'sha yerda maqsad yoritilsa, viza olish 70% dan baland. Bu 2 yilgacha studentga beriladi. Sanasak bo'ladimi? 3ta ani prestij zo'r universitet bilan 3ta pasro. Bir xonali uy beradi. O'zi cho'rni ro'yxatga tushgan, studentlar juda ko'p, 50 ga qo'shib ketgan. Qanday shaklda vizani ichma talab etaman. Koreyani o'sha arzon o'qishlar necha kundan boshlanadi? Bir topik, uch topik, o'lt topikgacha bor. Yo Koreya, yo Yaponiyada o'qishlar. Shunaqa sistemasi bu Koreya. 3 marta dars kechikib kelsa, oldin Davaniyada Malajiyada o'qiganimda ham shunaqa bo'lardi. Seulda Gangnam yoksam degan taraflar bu. Bir oylik xarajatlar, uy joy, oziq-ovqat. Koreyada bir kunlik ish haqqi ishlashga ruxsat yo'q. Kechqurun tekpe degan bir ish turi bu. Vatan olaman. 2-3 kunga maza qilib yetishga yetadi. Bir xonali uy beradi. Gollandiyada ingliz tili bilan ishlasa bo'ladi. Bu gaplashishadi. Faqat yuk tushiriladi. Darbit. 1 million, 1 million, 2 million xarajat. Koreyaga yana qaytib topshirarmidingiz? Agar ha bo'lsa, nima uchun? Yo'q bo'lsa, nima uchun? Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlarga yangi epizodimga xush kelibsizlar. Yangi intervyu epizodimga xush kelibsizlar. Bugun men anchadan beri Koreyada yashab kelayotgan, ishlab kelayotgan, o'qib kelayotgan student bilan intervyu qilishga qaror qildim. O'zingizlarni qiziqtirgan savollarga javob topsangizlar, men xursand bo'laman. Fikringizlar bo'lsa, kommentariyada, savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, videoga like bosinglar. Demak, biz hozir intervyuni boshlaymiz. Assalomu alaykum, Abdunasir. Kechirasiz, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat intervyuga. Yo'q, demasdan, anaqa nima deydi, rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Menda intervyu barlaringiz uchun. Xo'p, intervyuni sekin o'zingizni tanishtirishdan boshlaymiz. Assalomu alaykum, men ismim Abdunasir. Men asli buxoroligman, 25 yoshdaman. 2017 yildan beri Koreya shahrining Seul shahrida istiqomat qilib o'qib kelaman. Asli studentman. Studentlik hayotini o'zing bilasan-ku. Agar kimgadir qiziqarli bo'lsa Koreya, videoni ko'rgandan keyin, intervyudan keyin bemalol kommentariya qoldirib, savollarga javob olishi mumkin. Mana xo'p, birinchi hamma studentlardan so'raydigan savolim bor. Birinchi o'sha Polshaga borganimda ham Polshadagi studentlardan ham so'raganman. O'zi farqi nimada O'zbekistonning universitetlari yoki o'qishlari bilan sistemasimi, shu o'qish sistemasi deylik, universitet sistemalari nima farqi bor O'zbekiston bilan Koreyani? O'qish sistemasi deganda men o'zi asli O'zbekistonga o'qishga kira olmaganman. 2 marta topshirib kira olmaganman. Ha. Birinchi yil tayyorlanib kira olmaganman. Ikkinchi yil kira olmaganman pul bilan. Ha. Kira olmaganman. Shuning uchun endi shu yerda birga o'rtoqlarim bor edi Koreyada. Yolg'on emas, narsa bor. Bor bo'lgani uchun o'sha yerda dokument qilganman. Dokumentim o'xshab qolib, Koreyaga ketganimdan keyin, o'rni o'qishini ko'rganimdan keyin, bizadagi sistema bilan o'rni sistemasi butunam boshqa sistema. U yerda masalan, u yerda o'qimoqchi bo'lgan talaba shunchaki kontrakt bilan to'laydi-yu, pulini beradi, pulini beradi, bemalol o'zi o'qisa bo'ladi, xohlasa. Ну, O'zbekistonda shunchaki kontraktni berib, bizga vaqtimizda u narsa yo'q edi. Chunki faqat kontrakt berib, hozir super kontraktlar chiqib ketdi. Super kontraktlarni to'lagandan keyin 100 million, 50 million to'lagandan keyin o'qishga ruxsat bor. Lekin uy yer sistemasi bilan bu yer sistemasiga keladigan bo'lsak, u yerda pul bilan yo'qish degan narsa yo'q. Zachotlar. U yerda zachot pul bilan yopilmaydi. Koreys tilimi, koreys tili yo'nalishida o'qib, imtihonlar kakshdagi vaqtida topshirilib, u yerda chungang bo'lsa, kimag bo'lsa degan ikkita narsa bor. Bu oraliq imtihon va keyingi imtihon. Chungang bo'lsani Koreyada o'qiganlar biladi, oraliq imtihon 30 ball beradigan imtihoni bor. Kimal bo'lsa degani koreys tilida asosiy imtihon, ya'ni 70 ball beradi. Keyingi semestrga o'tish uchun bakalavrda. Ana shu 70 ball beradi. Nu, o'rni sistemasiga birinchi borganda institutga kirib bo'lmaydi. Xo'p, chunki u yerda birinchi borgan odam, mana eng katta xatoim tilni o'rganmay borganim. Tilni o'rganadigan pat kursi bor.
bu 2 yılgacha studentga beriladi. Kars tilini. Kars tilidan o'rganish 2 yilgacha beriladi. Bu 2 yil mobaynida agar odam o'ziga xohishi bo'lsa o'qishga nisbatan 6 oy, 3 oygacha tilni yaxshiroq o'rganib institutga topshirsa bo'ladi 6 oy ichida. Yo'q, ular kars tilini o'rganmadim. Ular yana o'rganishim kerak. Darsga o'qishim kerak desa, 1 yilgacha yana o'qib bemalol topshirsa bo'ladi. Lekin beriladigan vizaning sirog'i 2 yil. Birinchi marta 2 yilga beradi. 6 oyga beradi. Ha, birinchi 6 oyga beradi. Birinchi 6 oyga beradi. Sababi tilni o'rganib institutga topshirsa, uni vizasi almashtiriladi. Student oddiy til o'rganish student vizadan bakalavr vizasiga almashtiriladi. Ya'ni D2 vizaga o'tiladi, D4 vizadan. Ol viza turlariga madeni to'xtalaman. Farqi o'qishga kirish oson. Oson. O'zbekistonda ham oson. Shunchaki hujjat qilinadi, topshiriladi, u yerdan application bilan приглашение keladi. Приглашение посольствоga aytib beriladi, Toshkent posolstvoga, posolstvolarning agentstvolari ko'rib chiqib, suhbat kunini aytadi. Suhbat kuniga borib, kars tilini bilsa kars tilidan suhbat, kars tilini bilmasa o'zbek tilidan. O'zbek perevodchi bo'ladi. Agar o'sha yerda maqsad aniq yoritilsa, viza olish 70% dan baland. 70% dan baland bo'lsa, u ham omadga bog'liq. Agar yaxshi, obro'yli institutlarga topshirilsa, suhbatsiz ham viza chiqadigan vaziyatlar juda ko'p. Ha, demak bunaqa ham bo'lgan. Bo'lgan. Endi obro'li universitet deganda qimmatmi? Qimmat institut. Obro'li degani o'sha institutga kirgan chet elliklar nelegal qochib ketmagan, hammasi davlat asosida o'qigan. Qonunchimagan, chiroyli o'quvchilar. Ana shunaqa institutlarga topshirilsa, har doim yuksalish unaqa bo'ladi. Ularga nisbatan shans bor, viza olish ko'proq, juda ham baland. Ayrimlar bor, studentlar ishlash uchun o'qishga topshirishadi, juda hamma joyda bor. Bilimi past o'qishlarda, urvini past, chunki institutlarni Koreyani o'zi ham cho'rni ro'yxatga kiritib qo'ygan bo'ladi. Xo'p, shunisi bor. Sanasak bo'ladimi? 3 ta ani prestij zo'r universitet bilan 3 ta pastroq urvindagi universitet. Birinchi Seulte. Seulte bu zo'ri. Zo'ri. Zo'rlardan, ha, xo'p. Yonsete bu. Yonsete. Yonsete bu, keyin yana bitta qaysi bor edi. Uni yana qaysidirlari bor edi. Xo'p, endi Mundoro. Mundoroqlari Yevoniy Seulte bor. Hozir cho'rni ro'yxatga tushgan studentlar juda ko'p, nelegal qochib ketgan uchun Yevoniy Seulte bor. Sojon Tehakkyo bor. Juda eski institutlar, Ijangu taraflarida, Seulning chetki zonalarida o'qishlardan. Mana shunaqa oddiy institutlar bor. Ularga topshirish уже vizani 50 ga 50 emas, 30 ga 70 degan. O'sha olish darajasi juda past vizani. Bormi bizidan topshirayotganlar hozir? Ko'p, u yerda o'qiydiganlar ko'p. Hozir cho'rni ro'yxatga tushgan institutlar. Ro'yxat ular 100 tadan oshib ketgan. Ana shunaqa ro'yxatlarda ko'p institutlar bor. Ularni adayni spiska qilib ham ularni chiqaramiz u. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, agar yo'q, o'qishga topshirib ko'raman yaxshiroq institutga degan bo'lsa uchun adayni institutlar ro'yxatini ham video rolikdan keyin chiqarib qo'yamiz. Adayni rolik qilib. Bo'ldi. Qiziq qoldi. Xo'p, qarang, hozir premierni Koreyani o'sha arzon o'qishlar nech puldan boshlanadi? 2000-2004 1 yillik kontrakt to'lanmaydi. 6 oylik semestr asosida to'lanadi kontraktlar. 2000 dollardan to 3000 dollargacha to'lanadi bir semestr. O'zbekistondan ketadigan bolalar 6 oyligini to'lab institutga topshirsa ham bo'ladi, 1 yilligini to'lab topshirsa ham bo'ladi. 1 yilligini to'laganda sal yutuq tomoni viza olishi osonroq. Sababi 1 yilgacha o'sha to'langan bo'ladi, u bola haqiqatdan o'qishga kelayotganini tasdiqlash uchun. 6 oyga boradiganlar xarajatini kamroq qiladi-yu 3000 4000 bilan borib olsam deydi. Ishlab pulimni uzib boraman, pulimni pul topib boraman. Shunaqa xayol bilan ketsa. Shunaqa. Xo'p, til kursiga boradi dedingiz boya. 6 oylikmidi? 6 oylik. 6 oylik. Xo'p, shu 6 oy ichida o'rgana olmasa qanaqa ahvolga tushadi student yoki nima bo'ladi? Uni mana buni aytdim. Qanaqa sertifikat beradi, to'g'rimi 6 oydan keyin? Yo'q, sertifikat bermaydi. Shunchaki baholarni yaxshi bitirganligi haqida qog'oz beradi. Uni kars tilida nimadir o'zi nimada deyishardi. Aniq mana ham esimda yo'q. Uni 4 yil bo'ldi uni, chunki 1 yil bakalavr 1 yil podkurs o'rganib tilni institutga reys topshirganman. Sabab podkursga uje ancha o'rganganlarim bilan. Xo'p. Podkurs shunaqa narsaki, chet elliklar bilan hamma davlatlar Vietnam, Tailand, Filippin, Xitoy, boshqa davlatlardan kelgan inostranetlar bilan
o'qiydigan pat kurs kursi bor. O'sha kursga kelinadi. U kursga karas o'qituvchi dars beradi. Ya'ni Hangugin karas o'qituvchi dars beradi. Hangugin degani koreyalik, koreyalik degani. Dars beradi. Agar dars mobaynida o'sha fanga qiziqib, tilni tezroq o'rganaman desa, 6 oy ichida normal o'rganib bo'lsa bo'ladi. Koreyadan topik degan daraja bor. 1 topik, 2 topik, 3 topik, 6 topikgacha bor. Aşağı 6 topik geçebilmem için örgengen 6 oy geçe örgenedir. İkinci derece geçe. İkinci derecenin oluştuğunu uca karasılığını ben minimalini bilemem. Salom aleyk ne yakışım sana, ne iş kulturadı. Ulan uca bulup oladı. Basicler. O değil. O değil. Elementar narsalar örgene oladı ikinci derece geçe. Eğer yok örgene olmadığım 6 oy mesela bu arada şuna kusur dediler. Örtoklarım ben büyüken, özümüzden büyüken bize. Tınla örgenmeydi, işini kıladı. Kechqurun nochga ishlashadi, kunduzi kelib darsga o'qlashadi. Yana kechqurun ishlashadi, kunduzi o'qlashadi. Shunaqa bo'ladi. Ular topshirmasdan o'ta olmagan taqdirda birinchida birinchi gip deydi. Podkursga endi kelganlarni birinchi gip deydi. Bu degani birinchi sinf degani. Agar bali yetmasa, 3 oy ichiga semestr tugaydi, bali yetmasa imtihon bo'ladi. Gaplashishdan o'qituvchi bilan yozma test, keyin eshitib javob berishdan. Uçalasını bali 75 foizden ötse, o ikinci sınıfka kabul kılınadı. Yani ikinci gip. Bu karıştırda il gip, i gip, sam gip, sa gip, o gip, yük gip degen derse bu. Oltuda gip bu. Agar öşenay takdirde öt olmasa, birinci gipte öt olmasa, birinci gip yani birinci sınıf kayıtı bir kılınadı. Yani kayıtı tolu bulundu. Yani kayıtı tolu bulundu, yani kayıtı üçe sınıf yok kılınadı. Kare yani sistemimiz ana şuna kadar. Bilimsiz mi? Demek kayıtta yok idi. Ata vizadan o... Vizadan mı olmalı dedi. Vizadan mı olmalı dedi. Mesela, bali cüdeyen pas, derske kemagan, köp MB'si bor, ula da kilsok deydi. Kilsok deygani, derske katlaşmagan de minus kıp koyadı. Agar derske keç koygan takdirden ya, üstü de aylana kıp koyadı onlar sana. Kariyada şu tizim bor. Bu deygani, üçte derske keç kıp olsa, bitte derske kırmadı diye kısoblaşadı. Şuna sistem asa bu kariyan. 3 Mart'ta derse keçikip kese çizgin usta aylana kılışadı. Bu degani dersim çolası minus bölü bitti dersim öt kızı vardı degani. Ana şunarsa bu. Vize kaborgan vakti vizada bakolar tekşiriladı. Her oltoyga vize çözüladı. Olmuş dolar tölad. 300 dolar patkursta bakalavda olmuş dolar töladı. Şu 300 dolar tölengen vakti migrasya kodumları köradı. Derske katlaşkanını, balını, neçi bal olgan, neçi yukugan, hammasını körganıdan keyin, ula üşenge karab, aytışad, agar bala cüdayan pas büyüse, yakşırak yukı, agar yani keyingi semestri kuddu şu statistika bulan keysen, sanki vize çözü vermeyemiz değil. Ana şunun sarış sisteması bor. Agar ökümegen takdirde momo tuğuladık arayadı. Bizi deyem, şu an oldum, Galanya'da oldum, Malacı'da okuganım deyem, şuna kabullardı. Dersi kemese yakış dersi demeydi. Demeydi. Koyadı, boşluk kıladı. İmtihanla orta olmadım. Vizeki tasar bor. Vize vermeydi. İmtihanla orta olmadım. Uzun taşak koyuşadı. De, kudu şuna. Böyle, böyle. Çünarlı. Hop, keyin gibi bo'lgan savolim. Koreyada bir oylik xarajatlar, uy joy, oziq-ovqat, elektrisiti, gaz, pas, mana shunaqa narsalar qancha primerni ketadi? Minimumdan maksimumgacha. Qancha? Hozir men obshiy aytsam, Koreyada bir kunlik ish haqqi hozir dalniy vaqtda 22-yil bir soatga dollarda 9 dollardan 12 dollargacha to'laydi. Ishni qanaqasiga qara. Bu endi qaysi ishlar 9 dollar? 9 dollardan 10 dollargacha magazinda ish, sotuvchilik. Sotuvchilik. Oshxonalarda shikdan deydi Koreyada, koreys oshxonalarga ofitsiantlik. Shunaqa ishlarda to'laydi 9 dollardan 12 dollargacha. Agar stajda bo'lsa, ish bo'yicha chicken xonalar, masalan, oziq-ovqat yetishtiradigan joylarda, skladlarda ishlashadi, 9 dollardan 12 dollargacha to'laydi. Xo'p. Bir kunda masalan, dars 9 dan 1 gacha bo'ladigan bo'lsa, birdan uje 2 dan odam uje bitta abet qilgandan keyin bo'lish kechqurungacha. Nochga ishlaydigan ishlar bu. 10 soatga masalan, 10 soat har kuni stabil ishlasa, 9 dollardan 90 dollar bo'ladi. Agar har kuni ishlasa, darsdan keyin agar qiynalmayman desa, hozir shu joyda savol keldi uzr. Studentlar haftasigami yo haftasiga deylik, necha soatgacha ishlashi mumkin? Studentlar boshiga borgan 15 soatmi, 20 soatmi? Kursga borgan boshlagan studentlar ishlashga ruxsat yo'q.
Boşdagi 6 oydan keyin ishlashga ruxsat beradi. Lekin endi bizda o'zbekchilik, nima iloj yo'q, ishlash kerak ota-onaga. O'zimizning xarajatimizni qatiyab qoplashimiz kerak. Tushunaman. Chunki bolalar kechqurun tekpe degan bir ish turi bu. Tekpe. Buni agar Koreyadagilar bilsa, hammasi biladi. Tekpe nima desa, hammasi biladi. Mana ko'rib o'tirganlar hammasi biladi tekpeni. Xo'p. Tekpe shunaqa ishki, nochda ish boshlanadi. Soat 6 7 oqshomdan keyin ish boshlanadi. Ertalab 7 gacha 12 soat ish bo'ladi. Nachnoy ish, gruzchiklik. Bu oson ish emas. Qanaqa ishlar ezadigan ish emas. Gruzchiklik shunaqa ishki, KAMAZ furalar keladi, kontenerli furalar ichidagi yukni lentaga tushirish. Tindirmay tushirish kerak. Yuk ketgandan keyin, kontenerli ichi pustoy bo'lgandan keyin 10-15 minut dam orasida yana bitta keltirib qo'yishadi. Uni ham tushirish kerak. Ertalabgacha shu ish. Ana shu ishda hozir dalni vremya 150 dollar to'lashadi kuniga. 12 soatda. U ishga masalan bugun chiqqan odam erta chiqa olmaydi. Chiqadiganlar bor. O'zimdan qiyos qilsam, men chiqa olmadim. Men tan olaman. Bir kun o'tkizib, keyingi kun chiqardim. O'sha vaqtda bizaga vonda 150 ming von to'lardi. Dollarda 90 dollar edi. 90 dollar berardi. 90 dollar studentga bemalol 2-3 kunga maza qilib yetishga yetadi. Agar ko'chadan yeyman desa, 2 kun yeydi, 2-2 yarim kun yeydi. Bemalol 90 ming. 3 kun yeydiganlar ham bor. Xo'p. 1 kun ishlaganda. Agar uyda ovqatlanaman desa, bemalol. Masalan, metro bor. Metro o'qishga borib kelishga agar metro yaqin bo'lsa, metro bilan borib kelinadi. Metro narxi 1 dollar turadi. 1250 von. Bu degani 90 ming vondan 1200 so'mni metroga ketdi, qaytishga ham o'shancha ketadi. 2000. Yebichi ko'chadan 10 dollar, 10 dollar. İki mahalle ise 20 dollar. Yani özüge kuladığında bir günde 25 dolarını minus kısak, nimadır ki havası gitti. 300 doları yok. Olmuş oladı. Eğer bir hafta işlese, üç ay mesela bir hafta tek bir de işleyemeyen deyse, 540 dolar, 600 dolar bir kuladı. Yebichi gekeledigen müsak, Koreya'da bir oyda 400-500 dolar ölüm degen giydi. Köçeden yiyemem. Köçeden yiyemem deyse ondan hem köy. Köçeden uyda, agar uyda, bozorlik qilib, agar uy deyman desa 300-400 dollar atrofi yeydi. 300 dollar, ha. Endi men o'zimdan qiyos oladigan bo'lsam, men eng kami 600-700 dollar yeyman bir oyda. Vonda bir 800 ming, 700 ming von bo'ladi. Mana shunaqa. Xo'p, bu yeb ichish deydi. Yeb ichish shunchaki turar joylar, turar joylar boshlanadi. Hamma joyda har xil. Seulning ichida bo'lsa, Seulda. Seulda Gangnam yoksam degan taraflar bu. Qimmat. Uyga juda ham qimmat. Uyga 700-800 von. Dollarda hisoblasa 600 dollardan o'tadi. 600-550 yaxshi uylar. Bir xonali uy beradi. O'sha bir xonali uyda turishadi. Necha kishi masalan studentda ko'pincha 2 kishi, 3 kishi turishadi. Bir o'zi turadigani kam. Chunki bir o'zi tursa gaz ham, svet ham, hamma narsasi keladi. O'sha uchun agar Seulda emas, o'qishim sal chetroqda bo'lsa 300 dollar, 400 dollarga ham uylar bor. Kichxonali, bir xonali, tualet ham bor, dushi oddiy, oshxonasi oddiy uylar bor. 300 ming, 400 ming von. Agar 2 kishi turadigan bo'lsa 200 ming vondan tushadi 2 kishiga. 3 kishi bo'lsa 150 ming vondan. Biz masalan 2 kishi turamiz, 600 ming uyda 300 dollardan aro beramiz. Endi ishlaydigan ishimga kelsak, men pedalda ishlayman, dostavkada ishlayman. Dostavkada mototsiklaydan oshxonalardan ovqatlarni olib, mototsikl o'zimniki. Seulda yurganlar bo'lsa biladi hammasi. Nimaga? Nima zo'r qaraqdir voqea. Koreyadagi Seuldagi studentlarning ko'pchisi pedalda ishlaydi. Chunki uning ishi yaxshi ish, yomon ish emas. Maza qilib ishlaydigan ish. Nu, xavfli tomoni avariya bo'lib qolish bu mototsiklda. Mototsiklda xavfliligi shu. O'lib ketgan odamlar bu mototsiklda. O'zim ham necha marta avariya bo'lganman. Tan olaman u narsani. Xavfli ish. Kirishsin deb maslahat bermayman u. Lekin yaxshi ish tek bergan nisbatan. Agar oshxonaga ishlaydigan bo'lsa, oshxonaga ishlaydi. U yerda ish topish muammo emas Koreyada. Hozir menga bitta savol keldi. Misol uchun, men ko'rgan davlatlarning ichida faqat Gollandiyada ingliz tili bilan ishlasa bo'ladi. Yaxshi joyda ishlasa bo'ladi, daj hokimiyatda ham ishlasa bo'ladi ingliz tilini bilsa. Niderland tilini o'rganish shart emas. Polshami, Germaniyami, Fransiyami, Malayziyami ko'rgan boshqa bu davlatimda ularni o'zini mahalliy birinchi tilini bilmasa yaxshi joyga daje McDonald'sga ham ishga olmaydi. Koreyada ingliz tili bilan
ishga qabul qilinish darajasi qancha? Chunki ish topish ingliz tilini biladi, koreys tilini umuman bilmaydi. Yo'q, juda past. Juda past. Juda past. Chunki Koreyada eng birinchi o'rin deb o'zining tilini hisobga olishadi ular. Koreys tilini shunchaki oddiy elementarni bilsa ham, ingliz tilini bilib, ingliz tilini zo'r bilgan taqdirda ham koreys tilini agar umuman bilmasa, u shunchaki inastranis magazinlarga, inastranis joylarga chet elliklarni o'sha ishxonalarga ishlab oladi. Chunki Koreyada koreyslar ham 100% bilmaydi ingliz tilini. Biladigani bor, elementarni narsalarni. Nu qolgan xalqi ko'pisi bilmaydi. Biladigani kam juda. Ishlaydi. Mana bu chet elliklar ishlaydigan tomonlarda, turk oshxonalarida, o'zbek oshxonalarida faqat chet elliklar ochgan joyda. Agar koreys ochgan joy bo'lsa, uni mijozlari koreys bo'lsa hammasi u yerda ishlamaydi. 100% ishlamaydi. Ingliz tilini ming zo'r bilgan darajasida. Çünkü koreys tili 100% kerak davlat. Birinchi o'rinda koreys tilini o'rganish kerak. Chunki koreys tilini shunchaki elementarni bilsa ham, ingliz tilini zo'r bilgan taqdirda koreys tili cheres-cheres koreyschaga tushuntirib bo'lsa ham ishlatadi uni. Chunki ingliz tilini biladi u, yaxshi biladi. Agar koreys tilini umuman bilmayman, nolman desa ishga olmaydi. Vaqtas berishadi. Intervyu qachon intervyuga borgan taqdirda ham ishga deb risk atkaz oladi koreys tilini bilmasa. Dostavkada ham ishlamaydi. İngiliz tilini zo'r bilmaysan, tek bir ishlasin. Tekbega til kerak emas. Tekbega faqat yuk tushiriladi. Faqat kuch kerak. Shuni tushir deydi, tamam. Bular gaplashishadi. Faqat yuk tushiriladi, yuk tushiriladi, yuk tushiriladi. Dalbit, dalbit faqat. Boshqa ish yo'q yer. Ana shunaqa Koreyani xalq. Agar student agar bir oyda 2000-2500 dollar topadigan bo'lsa, vonda hisoblaganda 2,5 million topadigan bo'lsa, masalan, o'qishdan tashqari ishlab 2,5 million atrof topadigan bo'lsa, uni 1 million 1 million 200 ming yo'q xarajatlar uchun. Yeb ichishi, bir kiyim olishi bor, bir ovqatlanishi bor, bir jo'ralari bilan aylanishi ketishi bor, toqqa chiqishi bor, dengizlarga borishi bor, ketsa 1 million yo'q. 1 million 1 million 200 ming yo'q. Qoladigan o'ziga agar stabilni har oy ishlayman, umuman dam olmasdan man ishlash uchun keldim, o'qiyman ham ishlayman, ikkalasini ham kontraktlarim o'zim to'layman desa, bir oyda shu 1 million 1 million 200 ming xarajat qiladi. 1 million xarajat qiladiganlar ham bor, yo'q emas. Bor ular xullas. 800 ming yashaydiganlar ham. Uy pullari arzon, mana shunaqa joylardan topgan. Agar yaxshi yashayman, normal joyda turaman desa, 1 million xarajat yo'q deb o'ylab, shuna ko'zini yumib 1 million uchun qolganini o'zi hisoblab, hisob-kitob qilib topib yuribdi. Hayoti yaxshi. Koreyani hayoti. Ja yomon emas. Agar yomon bo'lganda shuncha kishi bormardi. Boshdagi tizimi ovqatlariga sal odam ko'nikish qiyin boshida keyinchalik o'zi yeb o'rganib ketadi-yu. Nima, nu biz musulmon bo'lganimiz uchun biz yeydigan narsa juda ham kam. Halol ovqatlar. Halol ovqatlar juda kam. Fast food, pizza, mitsa juda ko'p. Nu hammasi ham halol emas. Obunachimizdan bitta savol kelgan ekan. Agarda masalan qaysidir davlatga topshirish kerak bo'lsa, ani orqaga qaytib qolsangizda bunaqa bo'lmaydi, prosta shunaqa savol kelgan. Shu orqaga qaytib qolsangizdek, qaysir davlatga topshirish kerak bo'lsa, Koreyaga yana qaytib topshirarmidingiz? Agar ha bo'lsa, nima uchun? Yo'q bo'lsa, nima uchun? Shunaqa savol kelgan. Koreyagami? Yoki Koreyani tanlamagan bo'lasiz, boshqasiga topshirgan bo'lasiz, boshqa davlatda o'qishigami? Yo'q, agar men yana bir marta imkon bo'lsa Koreyani tanlardim 100%. Yoki Shimoliy Koreyaga. Shimoliy Koreyaga borib o'lish niyati yo'q. Shuning uchun janubiy tanlagan bo'lardim. Lekin oldindan qilgan xatomni ham aytaman. Mani eng katta xatoim tilni o'rganmayman o'rganib. Xo'p, nima uchun topshirgan bo'lardim? Sababiki u yerda haqiqiy musofirchilikni ko'radi. Student. Ota-onadan chetda, tilni bilmagan holatida oyoqqa turish odamga o'ziga bergan ishonch uyg'onadi Koreyada. O'zbekistonda masalan o'qishni yomon demayman, O'zbekiston ham yaxshi. Endi men o'qimaganim uchun qanaqaligini bilmaganim uchun nu bu yerda ota-ona bor oldimizda. Nima o'rganyapsiz? Haqiqiy student bo'lmaysiz hayotda. Haqiqiy student bo'lmaysiz, chunki masalan pul yetmasa ota-ona zoti biladi. Nimadir kasal bo'lib qolsa ota-ona dori zoti biladi. U yerda haqiqiy student hayot. Odam o'zini asraydi, o'zi ishlaydi, o'zi pul topadi. Hamma narsaga o'zi harakat qiladi. Ya'ni samostoyatelni bo'lib o'zi turadi oyoqqa. O'shandagina odam nimadirga erishadi, ishonch o'ziga bo'lgan ishonch bo'ladi deb o'ylayman. Menga masalan yana bir marta imkon bo'lganda, yo Koreya yo Yaponiyaga topshirardi. Yaponiya, Yaponiyaga topshirardi. Xo'p,
Nima uchun Yaponiya? Chunki bular pashti endi bir xil millat emas, lekin masalan biz Qozog'istonga o'xshab ketadi bizning urf-odatlar, qirg'iz, turkiyaga nimadirlarimiz o'xshaydi. Turkiy xalqmiz. Shunday. Nima uchun Yaponiya? Yaponiyaga endi men qanday desam, Koreyaga borganimdan keyin bu narsaga to'xtaldim, Yaponiya sistemasiga. Yaponiyani butun dunyodan ajratib turadigan narsasi bu unisi. Urf-odati bilan hayot tarzi. Hayot tarzi juda boshqa narsa Yaponiyada. Juda ham bir odobi bor, osoyishtasi bor davlat hisoblanadi. Tozalikka ham juda katta rioya qilinadigan davlat. Ko'chalarida umuman chang, sigaret, buchoq, unaqa narsalar hech nima bo'lmaydi. Musorlagacha hatto tashlab yuradigan joy bu. Qiziqishim Yaponiyaga bo'lganining sababi o'sha yerda bir yil yashab ko'rish niyatim bor. Sababi Koreyadan shuncha yil Koreyaga yashadim, chetga chiqib ko'rdim, boshqa davlatlarga ham bo'lganman, Tailand, Vietnam, borib ko'rdim, Koreyani ham ko'rdim, Rossiyani ham borib ko'rdim. Nu o'zim ich-ichimdan his qiladigan davlatim Yaponiya. Chunki borib kelgan o'rtoqlarim bor, biz masalan 2 marta topshirib atkaz olganmiz Yaponiyadan. Atkaz olganimiz uchun haligacha ich-ichimda qolgan boraman degan narsa. Borib o'sha yerda 1 yil yashab o'sha yerdagi studentlar bilan bir gaplashib ko'rmoqchiman qanaqaligini. Chunki ishlaydigan o'rtoqlarim bor Yaponiyada. Rosa ko'p maqtashadi, kel-kel deyishadi. Endi taqdir ekan hozircha bormadim. Borish niyatim bor. Demak, siz Yaponiyani tanlaysiz chunki qanaqadir masalan menda shunaqa narsa bordi. Menga sovuq joylar yoqadi. Islandiya, shunaqa joylar yoqadi. Farqi Islandiyami, tog'li, sovuq joylar shunaqa. Demak, sizda qanaqadir Yaponiyaga shunaqa nima bor? Qiziqish bor. Chunki u yerda eng bo'lmaganman mana mana Islandiyada, lekin borgim keladi. Sizda ham deyman. Yaponiyani bittadan yaxshi ko'rgan narsam, men anime ko'p ko'raman. Anime ko'p ko'rganim uchun animeni davlati shahri Yaponiya. Koreya emas. Koreya ham chiqaradi. Lekin animeni eng qiziqlarini, eng yangilarini chiqaradigan davlat Yaponiya. Animeni Gollivudda. Animeni Gollivudda. Shu Gollivuddagi qaysi anime yoqadi o'zi eng yoqtirganingiz? Men ham bir ko'raman. Animelardan qaysi birini aytsam men? Yoqqanmi? Sami yoqqanmi bo'ladi. Netflix'ten turib ko'raman. Hozir Netflix'teman. Suni bilmayman lekin. Netflix'ten turib ko'ramiz. Yangi chiqdi deydi o'rtoqlarim. Qaysi sezon deyman? Mana bu sezon mana buniki deydi. Shunda turib ko'ramiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, biz intervyumizni shu joyda to'xtatishga qaror qildik. Buni davomi bor. Bu birinchi qismi. Xudo xolisi keyingi qismini ham kutsanglar, YouTube kanalimga joylayman. Xudo xolisi keyingi qismida bundan ham qiziqarli savollarga javob berishga, javob olishga studentimizdan o'zidan javob olishga harakat qilaman. Biz bilan qoling. Keyingi epizodda ko'rishguncha. Albatta kuzatib boring.